Poydevor hayot, boqiy turmush tilaymiz. Hayo ichra kelinga kuyov boqar, onda sehrlangan yorning misoli go'yoki ikki dil, ikki cho'g' olov, go'yo bir daryoning bitta qirg'og'i. Uzoqqa ko'z boqib kuyov yonida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz, san'atkor Xurshid Rasulovning sevimli shogirdlari Firqatjon O'ramov boshchiligidagi azizlar san'atkorlarimiz xizmatingizda bo'ladilar. Qolaversa, o'zining eng sara qo'shiqlari bilan Hofiza singlimiz Mohigul Tohirova ham azizlar kechamizni ko'rkiga ko'rk qo'shadi degan umiddamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Avvalambor, assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, mezbonlar, xush kelibsizlar.